Ota onamga qanday sovg'a bersam ekan deb o'ylanib yurgan birodarlarimizga davlatim otam jannatim onam naburoni tavsiya qilamiz. Bismillah. Mana buni qutimizni ko'rishingiz mumkin. Betida Qur'oni Karim tarjimasi hamda Qur'oni Karim kitobi mana tasbihlari, joy namozlari, hamma narsasi mukammal berilgan, Zamzam suvlari, joy namozlari ham qabilgan, juda ham sifatli. Mana jannatim onam hamda davlatim otam yozuvlari, yozuvlari ham bor. Sizlar agar chet elda bo'lsanglar, inshaalloh bepul yetkazib beramiz. Bularimizda shunaqa kojinli variantlari hamda mana har xil ranglardan ham bor. O'zbekistonning barcha hududi bo'ylab inshaalloh yetkazib beramiz. Imom Taboroniydan bu hadisimiz ham Oyisha roziyallohu anhodan. Rasululloh aytadilar: "Man adkhala ala ahli baytin minal muslimina sururan lam yardallohu lahu savoban dunal jannati." Hadis qarin chiroyliligini. Kim bir musulmon oilaga xursandchilik kirgitsa, xursandchilik kiritsa, Alloh taolo mana shu kishi uchun jannatdan boshqa narsani mukofot bo'lishiga rozi bo'lmaydi. Qaytaramiz. Bir musulmon oilaga xursandchilik kiritib qo'ysa, bu xursandchilik kiritgan kishi uchun jannatdan boshqa mukofot bo'lishiga Alloh rozi bo'lmaydi. Hamma qo'shnilar bir-biriga mana shunday bir muomalada bo'lsa, shu hadisni tatbiqi bo'lsa, qo'shnining uyiga mag'zi oqmasin bunda. Qo'shnining uyiga soya qilib qo'yishlik, uyni balasi olib bo'lmasin bunda. Hozir odamlarni qarasang, bir-birini ayrim mahallalarda endi bir-birini ranjitishlikda musobaqa o'ynayaptimi degan keladi. Xursandchilikka sabab bo'ladigan solih amallarga misollar. Qish kuni sovuq, ko'mir yo'q, pul yo'q. Zorga bitti uyda qısılıp, qımtınıp oturupdi bir oila. Sizin qolingizda bir tonla, iki tonla kömür berib qo'yishlik, kömür deb kelib tushirib qo'yishlik bor. Lekin qimaysiz. Qimaysiz. Dunyodan chiqib ketayotganingizda nimasiga quvonasiz? Ana shunaqa qilib qo'ygan bitta ikkita xursandchilik ishingizga. Siz uchun hech narsa emas bir tonla kömürda puli. Lekin qimaysiz. Nimaga qimaysiz? Alloh olmayapti sizdan. Sizni pulingiz qo'lingizda emas. Sizni pulingiz qalbizda. Qo'shni bilinib turibdi, shu ko'mirga yeta olmayapti, shu qoplab kelyapti, ko'rib turibsiz, qila olmaysiz. Nimaga? Alloh olmayapti sizdan. Kimdir kasal, borib tishini remont qilgani pul yo'q, mana yuribdi bir haftadan. Bilasiz joringiz, bilasiz pul yo'q. Shunday olib qildirib qo'ya olmaysiz. Siz uchun hech narsa emasdi 1-2 ming so'm pul. Xursandchilik bo'larmidi? Xursandchilik bo'larida. Lekin esimizga ham kelmaydi. O'zimcha deymiz. Abdurahmon ibn Afo aytar ekan, nima qilay der ekan? Nima qilay? 100 dirham sarflasam ertalab, kechki payt 1000 dirham qilib Alloh beryapti menga. Nima qilay sarf qilmay der ekan? Sarf qilaman der ekan. 100 deb aytaman bersa 1000 kechki payt olar ekan. Ha domla, agar unaqa biz ham 100 sarflasa kechki payt 1000 emas, 200 bersa ham qila olardik. Bizga bersang ne qilamizmi biz? Bu oyat teskarisi. Bersin. Yo sen avval qil, keyin beradi. Puli ko'p odam ham g'ami ko'p. Nimaga g'ami ko'p? Alloh aritmayapti g'amini. O'sha pulni nimaga sarflamayapti? G'amlarim arisin, birovga muhtoj emas, pulim bilan hal qilaman deyapti, puli bilan hal qila olmayapti. O'sha boyaga issini o'tirgan kambag'al qo'shningizni bolalari haqqingizga duo qilgan paytda shu dardingiz bitta duo bilan chiqib ketib qoladi. O'sha pul bilan millionlagan pul bilan hal bo'lmay ekan mushkilingiz, bitta yosh bolani xursandchiligi, bitta kulgusi bilan hal bo'lib ketib qoladi. Chunki Alloh taologa farz amallardan keyin eng mahbub bo'lgan amal bir musulmonning qalbiga xursandchilik kiritish deyilyapti. Bir kishi aytib bergan edi. Shu eplab bitta yengilroq mashinani olgan, shu bilan tas qilib, tirishchilik qilib yuruvdi, bir zo'ravon kelib urib ketdi mashinasini. Pulni ham to'lamadi. Endi chiqib tirishchilik qila olmayapti. O'sha bitta mashinaning orqasidan tirishchilik qilyapti u. Yo'q. Pul yo'q remontga. O'sha bir birodari yoki bir qo'shnisi chiqqan ekan. Yuring falon joyda bir usta bor, chiroyli ish qiladi. Bo'lib-bo'lib uzishlikka rozi bo'ladi dedi. Olib bordi, qildirdi. Mashinasi bitgandan keyin chiqib ketyotib, qancha bo'ldi? Qachon to'lashim kerak? Qachongacha deb so'rasa, haligi siz yetalab kelgan birodaringiz to'lab qo'ygan pulini deyapti. O'sha birodar uchun hech narsa emas edi-da, bir 100 dollar, 200 dollar hech narsa emas edi. Qildirib berdi-da. Umrini oxirigacha unutadimi shu narsani?
bo'yiga tashsiz. So'raylik o'zimizdan, biror marta shunaqa ish qilyapmanmi men ham? Imkoniyatimdan kelib chiqib turib, biror marta. Er xotin arazlashadi. Yenasiniga ketib qo'ygan. Er bora olib kelgani kibri yo'l qo'ymaydi. Xotin bolalar bilan eshikka borib olgan, tinmay bu tomonga yaxshimas gaplarni boshidan qo'yadi. Ikkala tomonda ham qarindoshlaridan esli-esli shaytoniy maslahatlar chiqib turadi. 10 kun, 20 kun o'tganda er ham, xotin ham burniga suv kirdi. Lekin biri kelgani, biri borgani kibri yo'l qo'ymaydi. O'rtada jarlik nima bo'ladi? Shunda bitta odam o'rtaga tushadi. Keladi, kuyovga nasihat qiladi. Ko'ndirgan bo'ladi. O'zi zo'rga turibdi, qaytaryapmiz. Kelin tomonga boradi. Uradi ham ko'ndiradi, nasihat qiladi, Allohni eslatadi. Shu o'rtada bolalar sorson bo'layapti ular. Kelinni o'zi olib kelib, mashinasiga solib, olib kelib boshqasini tushirib qo'ydi. Ana xursandchilik. Ana xursandchilik. Kim xursand? Bolalar xursand. Biror marta qilganmanmi shunaqa ishni deng. Yo'q, biz ajratib olishlikka maslahat beramiz. Yig'ishlar ana qani deymiz. Yig'ishlar boshidan yo'q qilgani yaxshi deydi. Buni o'rniga birodarlar, bunaqa bir savobli o'rinlarga pul sarflab, odamlarda qalbiga xursandchilik kelishligi o'rniga isroflarga to'lgan to'ylarda qilamiz. Restoranlarda 6 xil, 7 xil ovqat, palon ming chiqim, xo'ja ko'rsin bari. Bilasizmi, o'shaqa xo'ja ko'rsinga qilgan to'yga borgan odam ham o'zi rozi bo'lmaydi. Chiroyli yeb chiqib ketadi, chiqib turib, qara, isrof zarilmaydi, 7 xil ovqat qilibdi, kim yedi? Bekat isrof bo'ladi deydida, yeb ketganlar norozi bo'ladi. Kimlar rozi bo'ladi? Shaytonlar rozi bo'ladi. Voy ishonaylar birodarlar, odamlarni rozi qilishlik yetib bo'lmaydigan orzu. Agar chiqib ketayotgan har bitta odam qo'liga 1000 so'mdan berib chiqaringda, chiqib ketayotib aytadi, 2000 dan bemadan nomard deydi. Chunki qo'ydi qo'shib bersa nima dedi? Ipini bermadi dedi. Odamlarni rozi qilaman degan odam bu tutunni ushlamoqchi bo'lgan, sarobni ushlamoqchi bo'lgan odamga o'xshaydi. Allohni rozi qilish g'ami tursin. Birodarlar shuni o'zi aytadi bizga. Qo'lida davlati bor, boy badavlat akalar, isrofga, riyoga, xo'ja ko'rsinga pul sarflamaylik. Agar qo'lida davlati bor akalarimiz, ularda oldida qanaqa bir imkoniyatlar, savob eshiklar qanchalar ko'pligini bilishganida edi. Birodarlar, xulosasi, bugungi darsimizning xulosasi, bir musulmonning qalbiga xursandchilik kirishlik paydo bo'laylik. Yo'li ko'p, xolasanglar bo'ldi. Allah subhanahu